yarım tunda qizga sevgan yigitining raqamidan SMS keldi. Ammo bu xabarni yigiti yozmagani aniq edi. Sababi 2 kun avval olib qochilgan telefon talonchilar qo'lida bo'lgan. Telefon apparati yoqilishi bilan undagi maxsus dastur ishga tushib, telefon qayerda ishlatilayotganini ko'rsatib bergan va ichki ishlar xodimlari zudlik bilan talonchilarni qo'lga olishdi. Shundan so'ng barchasiga oydinlik kiritildi. Ishlarini o'chirib, ichidagi narsalarini, SMS'larini ko'rdim. Bitta qiz yig'lab anaqa yozgan narsalari bor ekan. Yig'lashingga arzimaydi bu bola deb yozdim. Kuzatuv kameralarida bo'lgan video lavhalarini tahlil qilayotgan vaqtimizda jabrlanuvchiga tegishli bo'lgan iPhone 6 rusumli telefon apparati Sergeli tumanida ishlayotganligi ma'lum bo'ldi. Olib borilgan tezkor tadbirlar davomida Qashqadaryo viloyatida tug'ilgan Azizbek ismli shaxs, Toshkent shahrida tug'ilgan Nizomiddin ismli shaxs va Toshkent shahrida tug'ilgan Sanjar ismli shaxslar Sergeli tumanida qo'lga olindi. Joriy yilning 13-noyabr kuni kechki soat 20:00 larda Chilonzor tumani Bunyodkor ko'chasi Mevazor mahallasiga kirish arkasi yaqinida 3 nafar noma'lum shaxslar yo'lda telefonda gaplashib kelayotgan talaba yigitning ortidan kelib, kuch ishlatgan holda qo'lidagi telefonini tortib olishgan. Ko'chada ketayotdi o'rtoqlarim bilan. Yo'lda shu bitta bola ketayotgan ekan telefonda gaplashib, o'sha vaqtda yonimizda ham pul yo'q edi, pul ham kerak edi. O'rtog'imga telefon bo'lgan. Ko'chadan 200 dollar qarz bor ekan. O'shani so'rab qolishdi, bugun qilib bermasang bu qilib gapirishgandan keyin yo'lda ketayotgan joyimizda nima bo'ldi deb o'sha ani bolani ko'rib qoldik yo'lda. Ya'ni o'shani ketidan o'tdik. O'shani ketidan o'tib o'sha bolani aniq telefonni bo'ynidan, quloqdan sug'ro torta olmoqchi bo'ldi-da, torta olmoqchi bo'lganda kuch bermadi u. Quloqdan telefonini tortdimda, keyin bermadi, yelkasidan qo'lim bilan bosdim. Keyin shuna yerga sal o'tirdi, telefon qo'limga oldim. Shu payt qizimni burildimda qochdim. Yonimda o'rtoqlarim ham qo'shilib qochdi. O'rtog'im Nizom olib qochdi. Azizbek o'rda mana qo'shilib tepdim yelkasiga. Keyin qochdik bo'ldi. Hozirda mazkur holat yuzasidan Jinoyat kodeksining 166-moddasi 2-qismi A va B bandlari, ya'ni hayot uchun xavfli bo'lmagan zo'rlik ishlatib, bir guruh shaxslar tomonidan talonchilik jinoyatini sodir etganliklari uchun jinoyat ishi qo'zg'atildi. Har uchala yigitga nisbatan qamoqqa olish ehtiyot chorasi qo'llanilgan.